Shu mashinani xarid qilsangiz, albatta savobga qolasiz. Yoshi katta otaxonni mashinalari. 2 yildan buyon taksichilik qilar ekanlar, 98-yil, umuman расход yo'q. 1450 ga qo'yib berdik. Albatta bitta yurakchani qizartirib qo'ying. Yoshlari katta inson. Shu mashinamni sotsam, umraga yo'l olaman deyaptilar. Albatta yurakchani qizartirib qo'ying. Albatta eng arzon Namangan kanalida otaxon nomerlari ham Telegram kanalida bo'ladi. 1450 ga, albatta savob yo'lida. Savobga qolasiz, shu mashinani olsangiz, narxi ham yomon bo'lmadi. Любой dokument bo'ladi. Albatta hech bo'lmasa yurakchani qizartirib qo'ying. Yoshlari katta inson. Albatta umraga yo'l olar ekanlar, umraga chiqib ketaman deyaptilar. Shuni puliga albatta savobga qolasiz. Shuni olsangiz, shuni puliga umraga chiqib ketar ekanlar. Duo qilib qo'yaman deyaptilar. O'zlari bilan ko'rishasizlar. Agar nomerlariga telefon qilib ko'rsanglar, mashinani o'zlari keladilar. Haqiqatdan yolg'on emas bu. 1450 ga 98-yil lyuks konditsionerli Nexia 1. Полный освежить qilib, sariqqa bo'yab qo'yishgan. Endi savob yo'lida. Albatta pulingiz.